Bilmadim man netaman. Endi aniq Rossiyaga ketaman. Ko'p ko'p, tez tez pul topishim kerak. Yo'qolib dalada yer chopishim kerak. Shodda biznes qilsam bo'lmaydimi? Nima, ro'zg'orimizni kami to'lmaydimi? Sizni tashlab ketishga ko'z qiymayapti. Dada, ochig'i, ketgim kelmayapti. Ha, hozir bitta choy ichib olayda, to'xtab tur. Bolaginam, toy chog'im, qara chiqqan pachog'im, ishlab kelgin to'ygacha, remont qilamiz ungacha. Qol deyapti o'rtog'im. E, o'rtog'ingni boshiga ketsangchi. Moshina olib sotsamchi? Yo'q. Yoki vayner bo'lsamchi? Yo'q. O'g'lim, to'xta. Давайте. Давайте, давай. Mana. Yana hozir. Bu yoqqa ham qarab turaymi? Ha, qarab turing. Yaxshimi? Да. Qanaqa rasm yopib tashladingiz? Nima u? Yoqmadimi? Voy, so'manimi? Sal depressiyadaman, qo'llarim qaltirayapti, qarang. Dorim bor, beraymi? Bering. Iltimosim bor edi, agar yo'q demasangiz. Yoningizda 200 ming chiqadimi? 200 ming chiqmaydi-yu, maydan bor lekin. Hech kimga aytmaysizmi? O'g'irlik qiluvdim-da. Hali o'g'rimisiz? Yo'q, men o'g'ri emasman. Yo'q, eshiting. Nimaga o'g'irlik qilding deb so'ramaysizmi buningchi? Nimaga? Odam urib o'ldirib qo'ydim-da, o'shandan siqilib kayf qildim-da o'zi. Nima? Nima не то? Voy, to'xtang, men sizni o'ldirish niyatim yo'q, lekin yetib olaman hozir. Oy, yo'q, men sizni o'ldirish niyatim yo'q, 200 ming so'm pul olish niyatim. To'xtang, voy, namchi tez yugurasiz. 102ga qilib olaman hozir. O, men sizni o'ldirish niyatim yo'q, 200 ming so'm berib turing. Shuna telefoningizni berib turing. Berib turing. Men o'zimni telefonimni berib turaman sizga. Siz o'zingiznikini berib turing, hozir qaytaman. Aka, 102ga qilib olaman, rostdan qilib olaman lekin. Xo'p. Siznikidan qilib olaman hozir. Xo'p, hozir qaytaman deyapman-ku, shu yerda turib turing, mana shu yerdaman. Mana shu yig'layotgan qizni videosini skopiratsiya qilib, mana shu yerga bitta tashlasanglar, ответить yozib chizuvchamlar round deb yozsanglar, любой videolarni dumaloq qilib beradi. Ummon deb bitta tashlasanglar, 1 sekundda любой muzikachini голосовать qilsanglar ham chiqarib beradi.